Hammaga salom do'stlar. Bugun ham mavzudan chetlashmagan holda pul ishlash haqida bo'ladi, lekin birozgina biznesga, ya'ni kichikroq biznesga kam sarmoya talab qilinadigan va qandaydir katta joylarda emas, shunchaki uyda yoki garajingizda, bog' tarafingizda qilish mumkin bo'lgan zamonaviy bizneslar haqida gaplashamiz, ya'ni top 5 biznes ideya berib o'taman. Hozirgi kunda masalan ko'pchilik odam Xitoydan qandaydir kichikroq stanoklar, lazerli apparatlar yoki bo'lmasa printerlar, termoprinterlar olib kelib biznes qilishyapti va mana shunga o'xshagan bir kichikroq bizneslarni bugun ko'rib chiqamiz. Penoplastlarga ishlov berish albatta bugungi kunda juda ham foydali bir biznes turlariga aylanib bormoqda, chunki uy qurilishida, dekoratsiyalarda juda ham ko'plab ishlatilyapti har xil penoplast mahsulotlari. Çünkü bu mahsulot albatta arzon, yengil ve kolay albatta. Qandaydir dekoratsiya qilib devorga osishligi uchun ham yoki harflar bilan biznesingizning nomini yozib qo'yishligi uchun bo'ladimi? Har xil usullarda foydalanishingiz mumkin. Sinib qolsa ham bemalol yangisiga almashtirish oson bo'ladi albatta. Shuning uchun ko'pchilik hozirgi kunda foydalanyapti. Albatta biznesni boshlashlik uchun chipu apparat sotib olishingiz kerak bo'ladi. O'sha penoplastni kesishlik uchun albatta va keyinchalik biznesingizni kengaytirish uchun unga rang berish bo'ladimi yoki bo'lmasa uni yopishtirish va albatta keyin albatta uni sotishlikni ham o'rganishingiz kerak bo'ladi. Albatta oldin u bilan, ya'ni sotish bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz albatta yoki sotib beradigan kimnidir topishingiz ham mumkin bo'ladi. Pudratchi deyiladi inchimasam bu odamlar. Va keyingi biznes turimiz bu peroprinter. Peroprinterdan foydalanishlik, ya'ni bu ham yangi zamonaviy biznes usullaridan desak ham bo'ladi albatta har holda O'zbekistonda. Ya'ni yog'och mahsulotlariga qandaydir suratlar tushirishlik, o'sha yoqib deymizmi, kuydirib deymizmi, o'sha maxsus apparat printer bilan chiziladi, ya'ni robotni o'zi chizadi, siz shunchaki maxsus dasturga suratni yuklasangiz kifoya do'stlar. Bu ham menimcha ko'pchilikda qiziqish uyg'otishi kerak, chunki sovg'alarga qandaydir tug'ilgan kun bo'ladimi, mana yangi yil bo'ladimi yoki boshqa bir bayram tadbirlariga sovg'a qilishingiz mumkin bo'ladi. Qandaydir o'zini surati bo'ladimi, telefon raqami bo'ladimi, kartinka nimanidir bo'lsa ham chizdirib sovg'a qilishlari mumkin bo'ladi. Bu biznes turi ham masalan uyda bemalol qilishingiz mumkin bo'ladi. Garajda bo'ladimi, uyda bo'ladimi, bog' tarafingizda bo'ladimi, farqi yo'q do'stlar. O'zi kichkina apparat hisoblanadi. Uzog'i 1-1.5 metr bo'lishi mumkin. Ya'ni qanday kattaligiga qarab albatta buni ham tanlashingiz mumkin. O'sha 2-3 metrligi ham bo'lishi mumkin, 1 metrligi bo'lishi mumkin, 1.5 metrligi bo'lishi mumkin. Buni qanday mahsulot sotmoqchi ekanligingizga qarab o'sha printerni ham o'zingiz tanlashingiz mumkin bo'ladi. Katta yoki kichik hajmli, lekin albatta eng ommabopi bu bo'ladi, bu o'rta razmeri bo'lsa kerak, o'sha 1 metr atrofida albatta. Buni o'zingizning xonangizga qo'yib ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Oddiygina A4 qog'oz razmeridagi yog'ochga rasm tushirishlik uchun atiga sizdan masalan 10-15 ming so'm, boring 20 ming so'm rasxod ketishi mumkin. Mayli, yog'ochni qancha olishingiz bilmayman, boring 50 ming so'm pul ketar. Lekin bu narsani masalan 100 ming, 200, 300 ming so'mga ham sotishingiz mumkin bo'ladi, chunki unikalni narsa bo'lganligi uchun, ya'ni yangicha, bu zamonaviy narsa va ko'pchilikda qiziqish uyg'otganligi uchun albatta. Ya'ni marja katta bo'ladi. Masalan, 1-1 emas, 2 yoki 3 x ham sizga foyda berishligi mumkin bo'ladi. Masalan, 50 ming so'mingiz atiga 100 ming so'm emas, 200-300 ming so'm bo'lishi ham mumkin bo'ladi, ya'ni 4 barobar emasmasam yoki 5 barobar bo'lishi mumkin. O'sha bitta masalan A4 hajmidagi surat chizishlik uchun 1.5 soat vaqt ketar ekan do'stlar. Ko'rib turganingizdek, 1.5 soatda siz 300 ming so'm ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingiz hisoblashingiz mumkin. Agarda siz o'zingizni mahsulotingizni, biznesingizni zo'r reklama qilib rivojlantira olsangiz, siz masalan 1 kun ichida boring 8 soat, boring 6 soat ishlang, 300 ming so'mdan hisoblaydigan bo'lsangiz 1 800 000 so'm bo'ladi. Bundan albatta rasxodlarni olib tashlaydigan bo'lsangiz, boring 1 million so'm kuniga sof foyda, ya'ni 100 dollar kuniga ishlashingiz mumkin bo'lar ekan bemalol do'stlar. Keyingi biznesimiz, 3-chi biznes usulimiz, bu albatta hozirgi kunda juda ham ommalashgan yarim tayyor mahsulotlar yoki tayyor mahsulotlar, ya'ni pelmen, ya'ni chuchvara tuyib sotishlik, xohlasangiz uyingizda o'zingiz qo'lingiz bilan, xohlasangiz albatta maxsus apparatlar bor, buni tavsiya etaman, bulardan foydalanishingiz mumkin. Uyda sotmayman deydigan bo'lsangiz, o'zingiz kichikroq masalan yo'l ustilarida bilsangiz kofelar sotishadi, xuddi o'sha tochkaga o'xshatib kichkina masalan 2 metrga 2 metr yoki 1.5 metrga 1.5 metr qilib turib tezkor taom, tezkor pelmenlar, ya'ni tezkor chuchvaralar deb turib sotishingiz mumkin bo'ladi. Kelgan odam bitta porsiyani oladi, siz darhol mana shu masalan apparatlarda pelmenni tayyorlab uni qaynatib, ya'ni pishirib berishingiz mumkin bo'ladi. Tezkor ular
olib ketishlar yoki bo'lmasa o'sha joyni o'zida tanovul qilishlar ham mumkin bo'ladi. Bu endi o'zingizni ideyangizga, kreativligingizga bog'liq albatta yoki uyingizda kattaroq stanok olib turib do'konlarga tarqatishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu bunaqangi stanoklar albatta 1 soatiga 100 kg yoki 150 kg chuchvarani tayyorlab berishlari mumkin bo'ladi. O'zi avtonom ishlaydi, ya'ni siz nimadir keyin ish qilishingizga hojat bo'lmaydi yoki ishchilar yollashingizga ham ko'proq hojat bo'lmaydi albatta. Va keyingi biznes usulimiz bu gidrogelvi plyonkalarni kesishlik kesadigan apparat olib kelib, shundan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni laminat desak ham bo'ladi. Telefoningiz yoki qandaydir mahsulotlar ustiga laminatlar kesib berishi mumkin bo'ladi. Eng to'chni bir aniqlikda va tezkorlik bilan kesib beradi. Siz buni sotishingiz mumkin bo'ladi albatta. O'zingizni reklama qilib aytib o'tganimdek, blogerlar bor hozir har kimni shahrida, hatto qishlog'ida ham bo'lsa kerak. O'shalar yordamida siz o'zingizni o'sha kichik biznesingizni reklama qildirishingiz mumkin. Bu biznes uchun ham katta bir joy ham kerak emas. Bir qaysidir telefon ustasi bo'ladimi, panetchini yonida o'tirishingiz ham mumkin bo'ladi bemalol do'stlar. Arenda to'lashingizga ham, bir katta summa to'lashingizga ham hojat bo'lmaydi. O'sha odamni yonida o'tirib, o'tirgan joyingizga o'sha bilan kelishgan holda ozroq pul to'lashingiz ham mumkin bo'ladi albatta boshlanishiga. Yoki o'zingiz uyingizda kesib-kesib qaysidir telefonlarga mos olib borib sotishingiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni optim o'sha gidrogelvi plyonkalarni olib turib, siz uni kesib tayyorlab telefonchilarga sotishingiz ham mumkin bo'ladi. Keyingi tavsiya qilishim mumkin bo'lgan biznes turim bu albatta samarezlar ishlab chiqarish. Chunki hozirgi kunda ham qurilishlar ham juda ko'p va samarezlarga bo'lgan talab ham juda yuqori. Masalan, va bu biznesda bir qandaydir brand ham yo'q. Odamlar brandga qarab olmaydi. Shunchaki boradi, samarez bering deydi qaysidir do'konlardan, o'sha qurilish materiallari sotadigan do'konlardan va shunchaki samarez olib ketadi. Qaysidir brandni bering, uni bering, buni bering deb o'tirishmaydi. Ya'ni siz ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz ham, sizning samarezingizni ham olishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni hech qanday bu nishada brand menimcha rol o'ynamasa kerak, chunki o'zimiz ham o'gan paytda shunchaki samarez bering deymiz. Qaysidir brandni, qaysidir firma ishlab chiqargan, zavod ishlab chiqargan samarez deb aytmaydi menimcha hech kim. Shuning uchun siz ham bu bozorga, bu yo'nalishga kirishingiz menimcha oson bo'lsa kerak va ishlab chiqarish uchun ham juda ham bir katta summa, ham katta bir joy, zavod ham talab etilmaydi. 30 kvadrat metrda bemalol yetib ortar ekan sizga mana shu samarez ishlab chiqarishlik uchun albatta. Menimcha yaxshi biznes ideya bu ham. Bugungi topgan biznes ideyalarim shulardan iborat bo'ldi. Agar qiziq bo'lsa, bu mavzu albatta kommentariyada yozib qoldiring. Kelgusida davom ettiramiz. Biznes ideyalar, ularni qanday qilib realizatsiya qilishlik va hokazo larini. Xullas, kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va fikringizni, savollaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga omad, salomat bo'ling.